Assalomu alaykum azizlarim. Qarshingizda har doim gidey Sevara Ismailova, Afta Lady da bugun Honje Favka Pro korporatsiyasiga tegishli sub brendi bo'lmuş krossover avtomobillari haqida gaplashamiz. HS5 haqida gap borishlashdan oldin Fav kompaniyasi haqida qisqacha ma'lumot bermoqchiman. Fav kompaniyasi Xitoy davlatini avtomobillar nomenklaturasiga juda ham ko'p avtomobillar ishlab chiqargan. Lekin so'nggi yillarga kelganda Fav kompaniyasi tomonidan juda ham katta yirik krossoverlar va sedan kuzovlar butun dunyoni bozorlarini asta-sekin egallab bormoqda. Buni xohlaysizmi, xohlamaysizmi? O'zbekistonda ham Xitoy avtomobillari import bo'layotganligini tan olishga majburmiz. Aynan bugungi mavzuyimizdagi avtomobil qizil hoshiyasi bilan boshqa avtomobillardan ajralib turadi. Aynan ushbu qizil hoshiya esa qizil bayroq ma'nosini anglatadi. Anglaganingizdek, bugun yirik krossover HS5 ikkili turbo dvigatel. Hozirgi kunda Namangan shahar Jetor Namangan avtosalonida oq kaputarday turgan HS5 avtomobilimizni oldi ko'rinishdan gap boshlaymiz. Qarang, birinchi o'rinlarda aytib o'tmoqchiman, ushbu avtomobilimizni narxiga bitta to'xtalamiz. Qancha bu? 50. 50 ming puli borligi tavsiya etamiz, chunki juda ham zo'r avtomobil ekan, sababi test drive'ini ham ko'rdik. Oldi ko'rinishini qarang, qanaqa chiroyli. Bilasiz, Fav kompaniyasi faqatgina qimmatbaho bo'lgan o'rimdagi avtomobillarni ishlab chiqaradi. Oldidagi qizil hoshiyasi, aynan qizil bayroq ma'nosini anglatuvchi hoshiyalar. Demak, oldida siz uchidan datchiklar hamma avtomobillarimizda 360 gradus kamera bo'lsa, ushbu avtomobilimizda esa 540 gradusli kamera bilan qamrab olingan. Diodli faralar va aerodinamik chiziqlar aniq va tiniq ko'rinib turadi. Avtomobilimizda balon qismiga, shinalarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, 20 duyumli gengil quymali diskalar, o'rtada brend va mana bunday balonlari yumshoq. Bu yerlargacha shuni izolyatsiya, ya'ni plastiklardan, maxsus plastiklardan iborat mondel, qora mondellar bor avtomobilimizda. Bu albatta avtomobilni ko'chadagi toshlardan kuzov qismini asraydi. Kraska qismi, bularda kraska kiranchda hisoblanadi. Bizda Honjelar uchun 5 yil garantiya beradi avtosalon tomonidan. Yon oynalarimizda demak, sizni orqadan quvib o'tuvchi ogohlantiruvchi datchiklari mavjud va tiqishda terlab bug'lanmaydi, to'sib qolmaydi bu yon oynalarda. Va mana bu yerda o'ziga yarasha поворотник chiroqlar o'rnatilgan. Demak, eshiklarimiz inomarkaga doim muomalangiz, ayollarga qilgan muomalangiz bilan bir xil bo'ladi. Sababi juda ham yumshoq, yengil yopiladi. Juda ham chiroyli ko'rinishdagi, bu tarafdan olaqaning, juda ham ajoyib ko'rinishdagi dizayn eshik qismiga to'xtaladigan bo'lsak, charmdan iborat eshik qismlarimiz dizayn ham. Bu yerda esa Bose brendi, akustikalarimiz Bose brendini yaxshigina bilasiz. Va Xitoy yozuvlari bilan Honjeydi. Fez, demak, ma'lumot interfeyslari ingliz tilida bo'ladi. Oldi qismi chiroyli, charmli, multibrendli multirollarimiz va bizda avtomat korobka. Bu qismni bitta ko'rsatib borasiz. O'rindiqlarimiz isitadi, sovutadi. Unda gap bo'lishi mumkin emas. Orqa nimalarimizni ham montajda ko'rsatib boring. Demak, bizda hamma narsa bor bunda. Demak, palasani ushlaydigan rejimlar tepadan pastga qarab yurayotganlar turbo dvigatellar bilinglar, ot kuchi kuchli bo'ladi. Shuning uchun sizlar podyomniklarda ham turbo dvigatellarda qiynalmaysizlar. Endi bizda buni hayfotay demak, bagaj qismini ko'rsatamiz. Qancha bagaj qismi? Juda ham akkuratni hamma narsalar turadi. Tagida esa zakit balonlarimiz mavjud. Orqada mana bunaqa ko'rsanglar, mana sambufer bu. Musiqa qo'shimcha. Endi esa bizda bir yengilda joylashganga o'xshaydi, lekin o'rta xromlangan. Ikki chekasida faralarimiz mavjud. Mana bu na xromlangan, bu mana shuni ko'chirsam mana bunaqa nima deydi? Ismidan chiqib qoldi anaqa. Как там?
nikl, nikli tarzda xromlangan. Taqdir chiroqlarini ham ko'rsatib o'tib ketasizmi? Montajda xo'pmi? Eshiklari uch xil tarzda ochib yopiladi. Zora, avtomobilning umumiy uzunligi 5 metr hisoblanadi. 2 litr turbo dvigatelimiz 247 ot kuchidan iborat. Demak, biz to'lov qilgan sari 50% to'lab, 1 yilda olsangiz 1% bo'ladi. 10%dan to'lab bemalol 5 yilgacha kredit rasmiylashtirishingiz mumkin yoki 100% to'lovga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Agar siz avtomobilni mana shu 1%lik kelishuv narxiga olgan taqdiringizda ham avtomobil sizning nomingizga rasmiylashtiriladi. U muammo emas va boshqa viloyatda bo'la turib, siz bizning avtosalondan avtomobil xarid qilish imkoniyati egasiz. Shunchaki fuqarolik pasportingizni Telegramdan jo'natib qo'ying, biz tekshirib bazadan ko'ramiz. Ma'qul kelsa, sizning nomingizga rasmiylashtirish kerak bo'lsa, o'sha kuni pul bilan kelasiz, avtomobilni minib ketish imkoniyatingiz bor. Azizlarimiz, bizadagi ma'lumot shu, hozir nechta mana shu avtomobilimiz bor. Honda HS5 bu crossover bo'lsa, buni sedan kuzovi ham bor, qarang. Yoshlar. O, sedanini ham olaylik, bitta sedanni bir tarafdan yuraylik. Qolishmas. Buni bundan oldingi videoda ko'rganman, yoshlar. Olib, misol uchun 36 ming bunisi. Bu 50 ming, 36 ming. Qarang, buni 8 litr turbo dvigatel. Buni ham aytganman, bundan oldingi hozirgisida. Bemalol olib, ora-orada shuna sekingina zakska chiqib kelsanglar ham 200-300 dollar bir kunda bor degan o'rtoqlar. Makinani kutib qolamiz. Mana shu yozib qo'yilgan raqamlar bilan biz bilan bog'laning. Bajonidil sizga javob beramiz va imkon qadar orzularingizni biz bilan amalga oshirishingizga yordam beramiz. Barchangiz duolaringizda bizni ham eslab qo'ying. Omon bo'ling, omonlikda ko'rishguncha xabarimda siz bilan sevasiz.